Otun, bana uylanganligim haqida guvohnomani o'qib chiqdim. To'yliq. 3 marta, 4 marta o'qib chiqdim-da. Birorta joyda oyligingizni ketirib xotiningizga bering degan joyi yo'q. Qara, yana bir tomoni. Birorta joyda mani telefonimni kodini ochib tekshirish huquqini beradigan joyi ham yo'q. Telefon mani mulkim. To'g'rimi? Sen olup qonunga xilof holatda mani mulkimni so'ramasdan ishlatyapsan. Nasıl xotinizmi? Xotinim bo'lgan bilan mulk manikimi? Ha? Ha, shuning uchun qamalib ketishing mumkin. Nabodo qamalib ketsang nima olib boray oldingga? Azlashyapman. No, tekshirma, tekshirma. Hop. Ha, bekitdi. Bekitdi. Ko'rdingmi, uni jinoyatning bekitishni boshlayapsan. Nima uchun bekitasan? Chunki jinoyat. Mashinada o'tiraveramizmi? Haqiqatda nima deb qilish kerak? Pulam yo'q, nimadir ishon qilayotganimiz yo'q. Vapshe bekorchilik bo'lib ketdi-yu, ey. Bu narsaga chiqarish yo'q. Mening ikkita bolam bor, sen yaqinda uylanadigansan. Gapir. Bunaqa o'tirish ham jon yetaydi, lekin nimadir ish qilish kerak. Nimadir qilaylik, bekor o'tiraylik demayapman u mana. Qilaylik nimadir, ayiqib tashlaylik. Harakat qilish kerak-yu, to'g'rimi? Ha, u bu narsa qilsak biz o'ramiz, o'dimi yo'q, aka? Bo'l bo'lmasa, siz kutib turasiz, hal qilaman. To'g'ri, nima qilmoqchisiz? Boş o'tirmayamiz-u.